Osonlikcha to'ldiring va kommunal to'lovlarni foizsiz to'lash. Uyali aloqa va boshqa to'lovlarni bir zumda hal qiling. Do'koningizdagi aqlli texnologiya yordamida boshqarish va eng asosiysi, kunlik va oylik hisob-kitobni aniq olib borish. Siz vaqtingizni tejagan holda do'koningizdagi mahsulotlarni hisob-kitobini o'tirgan holda nazorat qilishingiz mumkin. Bizning xizmatimizdan foydalaning, siz bilan hamkorlikka aylanamiz. Faoliyatingizni rivojlantirishda menejerlarimiz kecha-yu kunduz xizmatingizda. Assalomu alaykum, aka. Virtual kassamizni bir hafta davomida nechuk qulayliklarini ko'rdingiz? Qulaylik shu, mijozlarni kuttirmagan holda savdo qilish, tovarni kompyuterga girdi chiqdisini hammasini hisob kitob etib berib turibdi. Hamma tovarlarni 3 kun ichida kirgizib berdilar bizlara. Ansotlashtirdik tovarni oldi sotdisini. Ishingiz yengillashdi. Avang ishim yengillashdi.